Transport vazirligi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, joriy yil birinchi yarim yillikda jamoat transporti orqali jami 242.6 milliondan ziyod tranzaksiya amalga oshirilgan. Shundan transport kartalari orqali jami 74 million tranzaksiya, 30.7 million tarif kartalari orqali qayd etilgan. Bu vaqtni va naqdni tejaydigan avto kartalardan foydalanish ortayotgandan dalolatdir. Navbatdagi lavhamizda to'lov kartalarini yanada ommalashtirish bo'yicha joriy etilayotgan yangi tizimlar xususida so'z boradi. Takomillashtirilgan jamoat transporti tizimi nafaqat yo'llardagi tirbandlikning oldini olishda, balki yo'lovchilarning xavfsiz va tezkor harakatlanishi hamda ekologiyaga bo'lgan yukni kamaytirishda asosiy o'rinni egallaydi. Xabaringiz bor, Atto transport kartasi bilan yo'l haqini to'lash arzonlashdi. Asosiy maqsad pul muomalasini kamaytirish va kassalardagi tirbandliklarning oldini olishdir. Transport vazirligi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, joriy yil birinchi yarim yillikda jamoat transporti orqali jami 242.6 milliondan ziyod tranzaksiya amalga oshirildi. Shundan transport kartalari orqali jami 74 million tranzaksiya qayd etilgan. Metropolitenda o'rnatilgan validatorlarimiz orqali yuz biometriyasi orqali FacePay tizimi orqali chi bilan bir qatorda PalmPay tizimi, ya'ni kaftni skaner qilish orqali ham to'lovlarni amalga oshirish mumkin. Elektron to'lovlarni joriy qilish jamoat transportida yo'l haqini to'lashda shaffoflikni ta'minlamoqda. Buni hisobiga jamoat transportida yo'lovchilarimiz hajmi yildan-yilga oshib bormoqda. Ma'lum qilinishicha, bank kartalari orqali to'lovlar 71.5% ga o'sgan va 64.1 million tranzaksiyani tashkil etgan. QR kod chiptalaridan metroda 36.6 million martadan ziyod foydalanilgan. Avtobuslarda QR kod to'lovlar yordamida 1.9 million, metroda mobil QR kod yordamida jami 1.1 million tranzaksiya amalga oshirilgan. Yo'lovchilarimiz uchun yaratilgan eng katta qulayliklardan biri almashuv tariflari hisoblanadi. Bir soat ichida jamoat transport foydalanganda ikkinchi va uchinchi yo'nalishlar uchun ma'lum bir imtiyozlarga ega bo'ladi. Birinchi to'lov 1700 so'm, ikkinchi to'lov 700 so'm, uchinchisi tekin avtobuslarda. Avtobusdan metroga almashinayotganda esa birinchi to'lov 1700, ikkinchisi 1100 so'm. 6 oylik statistik ma'lumotlarga ko'ra, jami jamoat transportida 44 millionta transport kartalari orqali tranzaksiya amalga oshirildi va almashuv tariflari orqali yo'lovchilarimiz 9.3 milliard so'm tejab qolish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Joriy yilning may oyidan boshlab yo'lovchilarimiz avtomobil ilovasi orqali chiptalar bo'limiga kirib, shaharlararo yo'nalishni tanlab, masalan, Toshkent, Samarqand yo'nalishini tanlashlari mumkin va unda kerakli kunini belgilab, kerakli bo'sh o'rindiqni belgilab, chiptalarni sotib olishlari mumkin. Kelajakda temir yo'l chiptalari, avia chiptalarini ham mobil ilovamiz orqali sotib olish imkoniyatini yo'lga qo'ymoqchimiz. Hududlar bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak, avtobuslarda Samarqandda 2.101.122 ta, Urganchda 1.078.782 ta, Qarshida 653.525 ta, Andijonda 218.874 ta, Qo'qonda 74.460 ta, Zarafshonda 10.081 ta, Yangiyo'lda 9.384 ta, Nukusda 4.817 ta, Buxoro viloyatida 1.840 ta va Namanganda 900 ta tranzaksiyalar bajarilgan. Bundan tashqari, pensionerlar, o'quvchi talabalar hamda qonunchilikda belgilangan tartibda jamoat transporti xizmatidan imtiyozli asosda foydalanish huquqiga ega alohida fuqarolar toifalari uchun ham imtiyozli transport kartalari joriy etilganki, bularning barchasi aholining jamoat transportidan to'laqonli foydalanishga xizmat qiladi.